Bugun biz organizmda yig'ilib qolgan tuzlarni haydash haqida gaplashamiz. Buyinlardagi o'sha tuzlar, ularga qarshi bizlar 5 ta retseptni bugun aytamiz sizlarga. Murakkab dorilar bor, yakka dorilar bor. Demak, bu 5 donasi bir kunlik me'yor uchun qilinadi. Assalomu alaykum azizlar, efirda o'zing tabib ko'rsatuvi. Assalomu alaykum. Doimgi an'anaga ko'ra, bugun biz sizlar uchun 5 ta ajoyib retsept taqdim etamiz. Bugungi mavzuimiz nima, Yasuz aka? Bugun biz organizmda yig'ilib qolgan tuzlarni haydash haqida gaplashamiz. Bilasizmi? Mana ba'zi bir insonlar bilan suhbatda bo'lsangiz, bo'g'imlarim og'riyapti, tuz yig'ibdi deydi. Yoki ba'zi bir insonlar buyragim og'riyapti, tuz bor ekan deydi. Umuman oladigan bo'lsak, bo'g'imlar, umuman bo'shliqli a'zolarning barchasida xalq tili bilan aytadigan bo'lsak, tuz yig'ish xususiyati bor. Biz hozir aynan mana shu organizmdagi ortiqcha tuzlarni haydash uchun ishlatiladigan 5 ta retsept taqdim etamiz. Demak, tabobat tomonidan qanday yordam bo'lishini bugun bilib olarkanmiz. Bunda esa bizga yordam beradigan mutaxassisimiz, tabobat markazining rahbari Zulfizar Qahhorova yordam beradilar. Demak, kutib olamiz. Marhamat. Assalomu alaykum Zulfizar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz. Mana biz organizmdan tuzlarni haydashga bugun bag'ishlangan ko'rsatuv boshlagan ekanmiz. Umuman agar to'g'riroq yoki aniqroq aytadigan bo'lsak, aynan qayerdan tuzni haydaymiz? Buyraklardan tuzni haydaymiz, bo'g'imlardan. Umuman aytaman. Hamma yoqqa davosi bo'ladi. Umuman, masalan, bo'g'imlardagi tuzlar bor. Osteoxondroz deymiz yoki bo'lmasa, kelib chiqishi, masalan, osteoxondrozni nimadan asorati nima yop keladi? Buyinlardagi o'sha tuzlar, o'shalarga qarshi bizlar 5 ta retseptni bugun aytamiz, xudo xolasi. Shu o'rinda bir savol bermoqchiman. Odatda biz bilamiz, ko'p sho'r yemagin, tuzlama yemagin, yoki tuzlar yig'iladi deyshadi. Tuz yig'iladi deyshadi. Aslida ham shundaymi? Aslida menimcha unaqa emas deb o'ylayman. To'g'ri. Albatta sinovdan o'tdingiz, negaki tabobatda aynan mana sizni qarashlaringiz to'g'ri va tibbiyotda bu narsa isbotlangan, ya'ni organizmdagi yig'iladigan bu tuzlar odatda moddalar parchalanganidan keyingi qoladigan qoldiq moddalar hisoblanadi. Tiqilmalar, ortiqcha, demak, oxirgacha parchalanmay qolgan moddalar hisoblanardi. Ularni organizmdan yuvib chiqazish esa insonning holatini yengillashishiga olib keladi. Shunday ekan, yaqinroq kelasiz azizlar, biz boshladik. Birinchi retsept mana bu madaron, bu rus tilida tisichilislik deymiz. Bu buyrakdagi, biz bilamizki, buyrak qayta-qayta shamollaverish oqibatida pilonefrit, ya'ni buyraklarni o'sha yallig'lanishi, shamollashiga olib keladi. Bu kasallikda masalan bu madaron juda ham bizga yaxshi yordamga keladi. Bundan damlama tayyorlaymiz. Tushunarli. Buyraklarda o'sha pilonefrit yoki glomerulonefrit deyiladi, kosachi jon tizimida yallig'lanishlar yoki o'sha buyrakning o'zidagi surunkali yallig'lanishlar, yiringli yallig'lanishlar aynan pilonefrit ham deyiladi. Mana shunday holatlarda bo'yi madarondan qancha solamiz? Bo'yi madaronda men o'rtacha ataylab gulli gulligini foydasi ko'proq. Albatta. Kukundan ko'ra, demak, uni mana shu ataylab men tomoshabinlarimizga ma'lum bo'lish uchun taxminan 2 choy qoshiq, 1 choy qoshiqcha oldik. Yoki 2 bosh yoki 3 bosh. 1 choy qoshiqcha oldik. Buni 200 gram qaynagan suv quyib olamiz. Qancha tindirilib qo'yilish kerak? Yarim soat buni tindirib qo'yamiz. Tushunarli. Mana mana shu bo'yi madaronni o'zi, demak, organizmdagi tuzlarni haydab chiqarishga yordam bera oladimi yoki bunga qo'shimcha nimadir qo'shamizmi? Endi men aytamanki, tuzlarni haydash jarayonida mutaxassis sifatida shuni aytib o'tishim kerakki, albatta parhezlarga insonni o'zi 70% o'zini davolash xususiyatiga ega. Immunitet hosil qiladi, bunga psixologik agar yondashadigan bo'lsak, bu parhezlar bilan birga bo'y madaronni, masalan, ozgina-ozginadan ichib yurgan insonda bu ham immunitet ko'tarib, ham tanadagi oshiqcha tuzlarni peshob yo'llari va boshqa yo'llar orqali chiqib ketishiga yordam berar ekan. Albatta, zamonaviy tibbiyot va hamda 1000 yillik tabobat bir-biri bilan uzviy bog'liqdir, chambarchas bog'liqdir. Buning sababi aytib o'tganlardek, inson organizmidagi barcha a'zolar o'zini tiklash xususiyatiga ega ekan, faqatgina azizlar tish o'zini tiklay olmasa ekan, shu bois ham tishni erta yo'qotar ekanmiz. Qolgan a'zolarni esa qutqarib qolish imkoniyati bor ekan, foydalanasiz, bizni kuzatishni davom etasiz. Biz esa birinchi retseptni sizga taqdim etdik. Marhamat. Tabobatda shunaqa narsa borki, Abu Ali ibn Sino bobomiz aytganlarki, murakkab dorilar bor, yakka dorilar bor. Murakkab dorilar qachonki murakkab kasalliklar bo'lgan paytda murakkab dorilarga ehtiyojimiz tushar ekan. Bu masalan taryoqlik, ya'ni taryoq aytilgan kitoblarni agar o'qiydigan bo'lsa,
bo'lsak, bu tabobat kitoblarida bor. Taryog'lar degani hamma kasallikka davo bo'ladigan dorivor giyohlarga, dorivorlarga aytilgan. Bunda biz masalan andizni oladigan bo'lsak, Ibn Sino bobomiz yoki Jolinus, ya'ni Gippokrat aytadiki, andiz ildizida taryoqlik xususiyati bor ekan. Ha, demak, minglab dardni davosi aynan shu yerda yashiringan. Xuddi shunaqa. Bunda tuzlarni haydash bilan birga organizmdagi shilliq qavatlarini, tanada yopishib qolgan biz bilamizki, doimiy tanamizni yuganimiz bilan ichki organizmimizni hech qachon yuva olmas ekanmiz. Shuning uchun organizmni tozalash uchun bizlarga mana shunaqa taryoqli xususiyatiga ega bo'lgan o'simliklar kerak bo'lar ekan. Bundan ham damlama tayyorlashimiz mumkin ekan. Marhamat, demak, damlama tayyorlaymiz. Kichkina choy qoshiqchada 2 choy qoshiq mana sovolamiz, o'rtacha olamizda. Taxminan 200 gram 300 gram qaynagan suv solamiz. Andizni demak, bu bizni hududlarimizda o'sadigan o'simlik. Bizni hududimizda bemalol top olishimiz mumkin ekan. Ko'pchilik endi masalan ishlatamiz, lekin nimaga ekanligini bilishmaydi. Hattoki tabiblarimiz ichida ham shamollashga davo yoki boshqa narsaga davo deymiz, lekin buni chuqurroq bilganimizda o'sha taryoqlik xususiyati bor deydi Ibn Sino bobomiz. Bunda o'sha zaharlarni kesish yoki masalan tanadan tiqilmalarni olib chiqib ketish xususiyatiga ega. Tushunarli. Yana bir savol bermoqchiman. Mana bugun biz tuzlar haqida gaplashar ekanmiz. Shu o'rinda kerakli tuzlar ham bor. Masalan, kaliy, natriy, magniy degan bu ham tuzlar qatoriga kiradi. Mana biz berayotgan bu damlamalar orqali ularni yuvilib ketishiga sababchi bo'lib qolmaymizmi? Juda ham ko'p iste'mol qilinmaydi. Buni 2 oygacha iste'mol qilishimiz mumkin. Qanchadan? Masalan, bo'ymadoron, ya'ni tisichilisnikda ozgina o'sha magniy, kalsiylarni haydash xususiyati bor. Peshob haydovchi xususiyatga ega bu. Andizda unaqa xususiyat yo'q. Bunda bemalol yosh tanlamaydi. Emiziklimi, tuqqan yoshdagi ayollarimizmi, erkaklarimizmi yosh tanlamaydi. Bu o'sha miqdorini o'sha shifokorga qarab, yoshingizga qarab bemalol andizdan foydalanishimiz mumkin. Mana o'rta hisobda mendek inson bo'ladigan bo'lsa, qancha? 150 gram, 200 gramdan kuniga 3-4 mahal ovqatdan yarim soat avval bemalol iste'mol qilsa bo'ladi. Tushunarli. Azizlar, bu bizning 2-chi retseptimiz edi. Demak, biz 3-chi retseptga o'tsak ham bo'ladi. Nima tayyorlaymiz 3-chi retsept? Siz bilan endi parizoda olxorli dorivor damlama tayyorlaymiz. Xo'p. Buni quritilgan ham olish mumkin. Masalan, nima qilish kerak buni? Bo'lib ochish kerakmi orasini? Danagidan olib tashlaymiz uni. Keling, pichoq bering. Danagidan ajratib olamiz, chunki danagida bilamizki, kislotalar ozgina mavjud bo'lganligi uchun kimgadir o'sha qorin sohasiga og'riqlar kirgizmaslik uchun danagini olib tashlasak ma'qulroq bo'ladi. Demak, 5 ta donadan tayyorlaymiz. 5 ta dona. 5 ta dona. Demak, bu 5 donasi bir kunlik me'yor uchun qilinadimi yoki? Yo'q, bunda masalan iste'mol qilishimiz ham mumkin kundami, lekin damlab ichganda ham chanqoq bosdi, ham o'sha tanadagi aytdik-ku, tuzlarni haydash hamda immunitetni ko'tarib, yana bir narsa aytmoqchimanki, tuzlarni haydash bilan birga olxo'rida shunaqa xususiyat borki, tanada insonda qanaqadir yaxshi hissiyot uyg'otadi. Kayfiyat uyg'otadi. Shuning uchun olxo'ridan bemalol mana hozirgi vaqtda ho'l holda damlab ichishimiz ham mumkin. O'zini iste'mol qilsak ham bo'ladi. Qish oylarida ham bemalol quritib iste'mol qilishimiz mumkin ekan. Bunga ham 200 gramcha suv solib, mazza qilib. Qancha tindirib qo'ysak bo'ladi? Yarim soat. Yarim soatdan keyin tayyor bo'ladi. 20 daqiqa, yarim soatdan keyin bemalol iste'mol qilishimiz mumkin ekan. Ozgina ta'm berish maqsadida asal solishimiz mumkin. Novot qo'shishimiz mumkin. Bemalol mumkin, asal yoki novot qo'shishimiz mumkin ekan. Demak, azizlar, bu bizning 3-chi retseptimiz edi. Eslatib o'taman, bugun mavzuimiz organizmdagi ortiqcha keraksiz tuzlarni yuvib chiqarishda yordam beradigan damlama yoki giyohlar yoki malhamlar haqida gaplashar ekanmiz. Navbatdagi bizda tayyor bo'lgan bu ichimligimiz, menimcha, sharbat. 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 Oddiy, hamma biladigan, lekin hamma to'g'ri, hamma bozordan olib keladi, iste'mol qilamiz. Nimaga foyda ekanligini ko'pchiligimiz bilmaymiz. Endi bilib oldik endi. Bilib oldik. Keling, endi 4-chi retseptga o'tamiz. Bu dafna bargi. Bu dafna bargi bo'g'imdagi tuzlarni haydash hamda vannalar, vannachkalar qilish nima qilishimiz mumkin. Tavsiya etiladi hamda damlab ichish. Bunda bo'g'imdagi o'sha tuzlarni eritish, qon aylanish tizimalarini yaxshilash xususiyati bor ekan. Damlama tayyorlaymiz. Damlama tayyorlasak bo'ladi. Marhamat. Quruq dafna bargini o'zi ta'm jihatidan ozgina bir nordonligi bor. Bo'lib qolmaydimi? Yo'q, yo'q, zarari yo'q buni. Endi juda ham ozib ketgan yoki bo'lmasa oshqozon yara kasalliklari bor, o'tkir gastrit, surunkali gastrit, oshqozondan bezovta bo'ladigan odamlarimizda bu mutlaq mumkin emas ekan. Tushunarli. Demak, qarshi ko'rsatmalarni ham inobatga olishimiz kerak bo'ladi. Lekin biz bilamizki, dafna bargidan o'sha qandli diabet, ya'ni saxr kasalliklari, qand kasalliklarida ham damlab iste'mol qilib yurganda qandni miyoriga tushirar ekan.
Çünarlı bu qancha dam yedirish? Bu ham 200 gram hozir soldik. Endi o'rtacha hisoblaydik. 5-6 dona lavr barglaridan olib, dafna bargini olib, 20 daqiqa damlab qo'yamizda. 100 gram, 50 gramdan iste'mol qilib yurishimiz mumkin. Ovqatdan oldin keyin. Ovqatdan oldin yoki agar ovqat yeb qo'ydim, endi nima bo'ladi deydigan odamlarimizda ovqatdan 1 soat keyin iste'mol qilishimiz mumkin ekan. Keyin buni o'sha tog'araga solib, tizza bo'g'imlarini avval yuvib bo'lgandan keyin buni o'sha bu bilan ham bemalol tanamizni yuvib, og'riq bor joylar, tuzli joylarni yuvishimiz mumkin ekan. Dafna bargili vannalar qilish mumkin bo'ladi, to'g'rimi? Tushunarli. Azizlar, bu bizning 4-chi retseptimiz edi. Davom etamiz. Oldinda yana bir retsept qoldi. 5-chi retseptimiz hamma biladigan bu jo'xorini popuklari. Odatda jo'xori popugi peshob haydovchi vosita sifatida ishlatiladi. Demak, hozir biz berayotgan aksariyat bizni damlamalarimiz o'zlarining ikkinchi jihatlari bilan peshob haydash xususiyatiga ega bo'lgan damlamalar, to'g'rimi? Endi bular yakka bo'yi aytganimizdek, yakka dorilar hisoblanganligi uchun juda ham peshobni haydab yubormaydi, chunki jo'xorini bolajonlarimiz ham, kattalar ham bemalol iste'mol qilamiz. Uning ichidagi o'sha popuklari ham bo'ladi. Buni maydalangan, quritilgan holati bundan ham damlama shaklida ko'rsatib beraman. Xo'p, bo'ladi. Lekin shu o'rinda albatta aytib o'tishimiz kerakki, hamma bugungi tayyorlanayotgan bizani 5 ta retseptimiz albatta shifokor bilan maslahat qilgan holda iste'mol qilish kerak bo'ladi, albatta, to'g'rimi? Albatta, shifokor bilan. Endi jo'xorini popugini bemalol shifokor nazoratisiz ham iste'mol qilishingiz mumkin. Yoki olxorini. Albatta, lekin aytib o'tish joizki, mana shu organizmdagi tuzlarni me'yorda bo'lishi bu organizmni yaxshi faoliyat ko'rsatishiga sabab bo'ladi. Agar tuzlarni kamayib ketishi, o'ta yuvilib ketishi yoki uni o'ta ko'payib ketishi ham inson organizmi turli xil kasalliklarni keltirib chiqadi. Shu bois ham aytib o'tilgandek, avvalgi o'zingizni o'sha elektrolit va tuz balansini, suv va tuz balansini tekshirtirgan holda iste'mol qilishingizni biz ham tavsiya bergan bo'lardik. Demak, bunga qancha suv solamiz? Hozir 2 choy qoshiq soldim. 200 gram suv solsak bo'ladi. Xo'p, buradi. Xo'p, qancha dam yediriladi? 20 daqiqa yetadi. 20 daqiqadan keyin iste'molga tayyor bo'ladi. 100 gramdan kuniga 3 mahal, 4 mahal ovqatdan yarim soat avval yoki 1 soat keyin. Nech kun davomida iste'mol qilsa bo'ladi? 1 oy, 20 kun davomida. Jo'xorini hidi chiqdi. Yangi jo'xorini, albatta, jo'xorini hidi chiqdi. Hidi jihatidan juda yoqimli ichimlikka o'xshayapti. Ichib ko'rmaganmiz-ku, lekin albatta 20 daqiqadan so'ng bir sinab ko'rish imkoniyati bizda bor. Azizlar, sizda ham bu imkoniyat bor. Uyda o'zingiz tayyorlab ko'ring, maslahatlashing, undan so'ng iste'mol qilishingizni biz ham tarafdorimiz. Bugun aynan biz organizmdagi keraksiz bo'lgan tuzlarni haydash uchun yordam beradigan turli xil damlamalar haqida gapirdik va 5 ta retseptni sizga taqdim etdik. Bunda esa bizga shifokor tabibimiz, Xalq tabobati markazi rahbari Zulfizar Qahhorov yordam berdilar. Minnatdormiz sizga. Rahmat, sizlarga uchun rahmat. Rahmat. Demak, azizlar, bugungi 5 ta retseptni yozib olishga ulgurdingiz degan umiddamiz, chunki faqatgina o'zing tabib ko'rsatuvida shunday ajoyib retsept sohibi bo'lasiz. Azizlar, bizdan uzoqlashmaysiz, bir fursatga, ya'ni yanagi ko'rsatuvgacha siz bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling.